Assalomu alaykum O'zbekiston xalqlari. Men temir yo'l sanatoriyasiga birinchi marta kelib turib, bochkadan nima qilyapman, harliq chiqaryapman. Hammangizga sizlarga taklif qilaman, bochkani обязательно kelib turib olib, dardingizda davoni topishni yo'li shu ekan. Har safar sanatoriyalarga borar edik, ammo bochkaning qadrini bilmagan ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, shu sanatoriyaga kelib turib, barliq narsalaringizni, kasallaringizdan yiroq bo'lishingizni sizlardan tilab qolaman. Kelinglar обязательно. Hurmatli sanatoriya ishchi xodimlari, mana shu sanatoriyaga keldik, hamma ishchi xodimlar yaxshi, aloqalar yaxshi, vitanalar yaxshi. Mana biz bochkada o'tiribmiz, oldin ham kelganmiz, hozir ham kelganmiz, oldi kelib yaxshi olib ketdi, yana qolib keldik. Xudoga qarg'a shukr, yaxshi. Qoraqalpog'istonning Amudariya tumanidan kelganman. Men Samarqand deposining Barakat axborotning deposidan kelganman. Men o'zim hozir sanatoriyada dam olyapman. Sanatoriyada ishlaydigan hamma xodimlarga katta rahmat, sog' bo'lsin. Mana bochkada biz miriqib ba'zi qilib dam olyapmiz. Sog'lig'imiz tiklab. Men sizlardan Nazarbek sanatoriyasiga taklif qilaman, kelib miriqib dam olib sog'lig'ingizni tiklab keting.